Toshkent yerusti metrosining birinchi bosqichi va Sergeli yo'nalishini bog'lovchi Qo'yliqdan Sergeligacha bo'lgan metropoliten barpo etilmoqda. Qariyb 12 kilometrlik bu qismda 7 ta bekat bo'ladi. Ayni kunlarda uning quruvchilar dahasigacha bo'lgan 5 ta bekati qurib bitkazildi. Transport vazirligining kun uzga ma'lum qilishicha yangi bekatlar bitgach, Sergeli va Yangi Hayot tumani hududidagi 10 ta mahallaning 48 ming nafar aholi va yuqori yo'lovchi oqimiga ega 9 obyekt yangi metro yo'nalishi bilan qamrab olinadi. Hozirda Rohat va Qo'yliq yo'nalishi bo'yicha viloyatdan kirib kelayotgan yo'lovchilar Sergeligacha 55 daqiqada yetib boradi. Yangi liniyalar orqali Sergeliga Rohat aylanmasidan 20 daqiqa, Qo'yliq bozori 15 daqiqada borish mumkin bo'ladi. Sergeli va Yangi Hayot tumanlari sharqiy qismi aholisining shahar markaziga yetib borish vaqti 50 daqiqadan 25 daqiqaga qisqaradi. Metropolitenga 5 ta yetkazib beruvchi avtobus yo'nalishlari tashkil etiladi. Toshkent shahrida kunlik harakatlanayotgan transport oqimi 40 mingga kamayishi kutilyapti. Hozirda metropoliten yo'lovchi oqimi 600 ming nafarni tashkil etmoqda. Yer usti halqa yo'nalishining ikkinchi bosqich qurilish ishlari to'liq yakunlanib, ishga tushirilgach, kunlik yo'lovchi oqimini 1 million yo'lovchiga yetkazish imkoniyati yaratiladi. Yangi barpo etilayotgan 7 ta metro stansiyalari loyihalari asosida har bir metro bekati atrofida ushlab qoluvchi avtoturargohlar barpo etilyapti. Avtobusda bir yo'nalishda 1 soatda ajratilgan yo'lda yo'lovchi tashish quvvati 2.4 ming yo'lovchi bo'lsa, metropolitenda ushbu ko'rsatkich 20 ming yo'lovchini tashkil etadi. Bunda jamoat transporti tashuv quvvati 8 barobarga oshiriladi.